Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, topinglar, men qayerda turibman? Bu uyimizni juda ham fayzli qilib remont qilib qo'yishibdi. Menga juda ham yoqdi. Mana shu yerlarga borib, hammamiz ilohim oilamiz bilan ibodatlarni qilish nasib etsin va shunaqa yangi uylarni olish yanada inshaalloh hammamizga nasib etsin. Uyimiz yoqadigan bo'lsa, shu yerda bitta lakchani bosib qo'yasiz. Bizdan esa obzor, hurmatli obunachilar. 3 xona 90 kvadratlik City Mall novostroykasida bugungi obzorimiz. Xo'p, 3 xonadan iborat. Qaranglar, hozir biz bu uyimizni zal qismimizda turibmiz. Qaranglar, miyaqi mebellarimizni ham, yumshoq mebellarimizni zo'rini qo'yib qo'yishgan. Men ham zo'r deyman. O'tirib, televizor ko'rib, kofeni ichib, yana joyiga qo'yib, shularni ham yaxshi o'ylashgan va bu yoqda jurnalist stollarimiz bor. Kattagina bu yoqda televizorlarimiz va juda ham chiroyli dekorli mahsulotlarimiz bor. Va bu yoqqa ham zalda hozircha 6 talik stol qo'yishgan, juda ham chiroylilar mebellarini va qaranglar, dekorli mahsulotlarimiz bu yoqqa ham juda ham eng sifatli dekorlarni bu yoqqa qo'yishganda va lustralarimiz bu uyimizda hamma narsasi juda ham detal tanlangan. Kelinglar, endi sizlar bilan ayollarimiz ko'proq vaqtini o'tkazadigan oshxonaga birga sayr qilamiz. Kelinglar, mana kelganimizda bizda juda ham chiroyli yorqin rangdagi bu oshxona qismimiz. Mikrovolnovkalari va duxovkalari va bu yoqda esa gaz plitalarimiz, moykalarimiz va mana bu yoqda xolodilniklarimiz joylashgan, hurmatli obunachilar. Va bu yoqda sizlarga detskiy xonamizni ko'rsatamiz. Detskiy xonamiz ham juda ham chiroyli, ko'rib turganinglardek. Hozircha ikkita kravatni bu yoqqa joylashtirishgan va bu yoqda mana dars qilib o'tiradigan alohida mana bemalol joyimiz bor va o'zining bu yoqda shkoflari, nari yoqda ham shkoflari bor. Mana qarang, suvenirlarni ham juda ham neobichniy suvenirlarni qo'yishgan, ya'ni tepaga intilib faqat olg'a deganida. Va uyimizni har bitta xonasiga alohida rang ishlatilgan, bitta rang ishlatilmagan. Kelinglar, endi sizlar bilan bu uyimizda sanuzelimiz ikkita. Bu umumiy sanuzelimiz bo'ladi. Xo'p, mana sanuzelimizda vannalarimiz, bu yoqda rakovinalarimiz va juda ham katta oynali zonamiz bor. Ko'rib turganinglardek juda ham fayzli. Endi sizlar bilan kattalar spalnisiga kiramiz. Marhamat, kelinglar. Kattalar spalnimiz juda ham kengina va o'zining ikki tarafda shkoflari, neobichniy bo'lgan lustralari va spalni qismi. Va bu yoqda esa mana televizorning zonamiz va bu yoqda ayollarimiz uchun komodlarimiz. Va men buni yoqmayman, sizlar mana yoqaman, qaranglar. Men aytdim-ku, har bitta uyda biraga ko'p e'tibor beraman, chunki hamma joyda har xil biri qo'yiladi. Bu yoqda esa shu spalnimiz o'zini sanuzel qismi joylashgan, dushovoy qilingan, hurmatli obunachilar. Uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, 155 ming kelishiladigan joyi bor, hurmatli obunachilar. Demak, sizlarni kutib qolamiz. Sizlar bilan Muhibulom Abdurahim bo'ldi. Shunaqa fayzli uylarda olish hammamizga nasib qilsin. Shu yerda bitta yurakchan bosib qo'ying. Sog' bo'lasiz.